Assalomu alaykum jigarlar, hormanglar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan yana jami azartnik davom etamiz. Lambet kontori yaxshi beryapti. 10 million so'm pulni hozir men sizlar bilan birgalikda 20 million so'm qilishga harakat qilamiz. Hop, 48 dan bosamiz. 2ta, 3ta. Bermadimi? 192 ga o'tib ketamiz srazi. Ikkita dagon qilib ketamiz. Hop, 1.8 oqli qo'shilyapti. Yana nima bor qo'shiladigan? Hop. Yaxshi, yashil. Yomon emas. 384 ga o'tamiz. Hop, 0.5 qo'shilish yo'q menimcha. Bor ekan. Pushtilar ham qo'shildi. Dalshi bosamiz. 10 koeffitsient, 8, 5 koeffitsiyentgacha. Xo'p, yomon bermayapti. Lekin bizga katta koeffitsient kerak. Telegram kanalda har xil shunaqa sxema, nima deydi, o'zimiz yasagan, o'zimiz qidirib topgan sxemalar bor. YouTube kanalda yo'q, mana bitta qizilli qo'shilyapti, lekin kam. Tepadagi qo'shilmadi. Hozir plyusdamiz biz, normalniy. Yashil, bir dunyo yashil. Qo'shilish yo'q lekin. 4 koeffitsient berib yubordi. Xo'p, yana yashil. Pastga tushib ketdi-da. Xo'p, bitta oshiraylikchi. Ketdi bu yog'i risk endi, davay. Bitta bang'illab ber. 10 koeffitsient tushsa 7 million 600. Voy, valtlarni qaranglar buni. Voy, bile o'xshamadi-da. Davay, bitta katta koeffitsiyentingdan bormi? Xo'p, hozircha pulimiz turibdi. Fioletoviy qo'shilmadi. Nima bor? Sariq, fioletoviy. Bu ham yo'q, bu ham yo'q. Xato bordi, bordi. Xo'p, davom etamiz. Chalg'imaymiz. Sariq yo'q. Fioletoviy qo'shilishi kerak. Sariq bormi? Yo'q. 1.5 koeffitsient. Voy, bilet. 8, bitta 8 berib yubor. Bitta berib yubor onasini emsan. 1.5 milliondan bosyapman. Yashil bormi hatyabı? Bile 0.5 oq tepadan. Risk bo'lib ketdi bu yog'i. Короче, max stavkada. Oh, bile 2 koeffitsient yomon emas. Sariq. Yana max stavka. Max stavka. Voy, bile. 10 million pulni qaytarib oldim. Chiqamiz jigarlar, o'zimizdan sxema. Bu risk, bunaqa qilishni sizlarga maslahat bermayman. Menda azart yondi, o'shaning uchun shunaqa qilishga majbur bo'lib qoldim. Xo'p, 160 ming. 1 2 3 4. 4 marta bermadi, o'shaning uchun men 600 mingga o'taman men уже. Bittada jigarlar sxema shedevr bu onasini emsin. Hammasi jami 77 25 ta. Xo'p, bitta qaytarib yana bitta solib ko'ramiz. Yo'q. Xo'p, 2x kattaroq x bitta. Davay jigar. Uyaltirma onasini emsin. Xo'p, ketdi onasini emsin. Bu yog'i risk 600 mingdan. 3-4 marta bosdim chunki bermadi. Bizaga katta koeffitsient kerak. Bizaga 2x laring kerak emas. 2, 4 ketdinga uruni. Uh, mana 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 jigarlar. Ketida yana bitta bosaylik, shu sumani tushirmaylik, o'zgartirmaylik. Ketida ham turgan bo'lishi mumkin-da. Voy, sal qoldi lekin boru. 15 koeffitsient tushib olardik. Bilet. Dальше endi bosamiz. Internet bo'lgan, bilet. Nima bo'lyapti internetga? Ertalabdan internet yo'qmi? Onasini emsan. Voy, risk ketdi bu yog'i jigarlar. Yaxshi. Bitta bitta berib yuborsa lekin bang'illaydi lekin. Voy, bilet. Davay, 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 yana, yana, yana berib yubor. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. 21 million. Jigarlar, nima deyapti bu? Xo'p, pad 7 bitta sxemani ko'rsataman yana. Shu bilan tugatamiz. Bittada o'xshab bersa bo'ldi. O'xshash kerak lekin. Bu qotyapti nimagadir, shu video cho'zilib ketmasin. Shundoq men pauza qo'yib turaman. 21 million 500 ming. Xo'p, voy onasini emsin. Endi kirdi mana. Hech narsaga o'zgartirish kiritmaysizlar. Ko'proqqa bitta. Bitta kamroqqa qo'yasizlar. Boshdan boshlaymiz. Ikki tomonda yutqizish bo'lishi kerak. Xo'p, ko'proqda bitta yutqizish bo'ldi. Millat kamroqga yutib qo'yapti-da. Ko'proqga mana yutqizish. Kamroqga bitta yutqizish. Ana endi shu joyda 384 dan boshlaymiz. Bitta, ikkita. Ikkitada o'xshab beradi, jigarlar. Qaranglar. Chiqasizlar, yana boshqatdan kirasizlar. Bu 2 marta, 3 marta qilinglar, o'rganib anaqa qovurmanglar, ha deb. Xo'p, bitta bu yoqga, bitta bu yoqga. Bilar o'xshab qoldi-da, mana. Yutuq bo'lishi kerak emas. Mana bitta ko'proq yutqizishinglar kerak, bitta kamroqqa. Hozir 7 tushdi. Xo'p, 192 dan bosamiz. 4 martagacha o'xshash kerak. Xo'p, dagon qildi u bitta. Xo'p, ikkita bosinglikchi. Xo'p, 3 ga 2 dan keyin 7 yo'qmi? Dagon 1.5 million. Voy, onasini emsin boru. O'xshadi mana. Ketida yana bitta yo'qmi? Yo'q ekan. Xo'p, 700 ming. Voy, 700 bosib yubordim men. Voy, onasini emsin. Yaxshi, qaytardik. Xo'p, minimalka. Bitta yutqizish. Yutish beryapti. Подряд yutish beryapti. Xo'p, bitta mana o'xshadi. Bitta bu yoqga. Boshdan. Bitta bu yoqga. Bitta bu yoqga. Xo'p, 192 dan 7 ga, 384 dan 7 ga, 760 dan 7 ga, 1.5 dan 7 ga. Balans 30. Jigarlar, 8 minutlik video bo'ldi. Sizlarga yoqqan bo'lsa xursandman. Like bosinglar, aktiv bo'linglar. Cho'tal konkurs hammasi cho'tki Telegramda bo'lyapti. Promokod jami 7725. Scratch cardga ko'rsatdim. Kristalda endi unda yo'q-ku. Unda ham atak 4 ta bermagandan keyin olsanglar bo'ladi. Pad 7 natga ko'rsatdim. Keyingi sxemamiz, xo'p, keyingi sxemamiz vampir kurs bilan, endi ham pokerga bo'ladi. Sizlar bilan jami aktiv bo'linglar, charchamanglar.